Ustiga chiqib irg'ib bering. Assalomu alaykum, Vodiy Натяжной kanali a'zolari. Biz sizlarga bugun bir qiziq video tayyorladik. Bu videoda натяжной потолок bilan gipsokardonni sifatini sizlarga solishtirib beramiz. Qani, marhamat, bizni Kuchim toshib boryapti. Meni kuchim bilaga sig'may boryapti. Do'stlar, nima qilsam bo'ladi? Ha? Mana ko'rdinglar, gipsokardonni sindi. Endi натяжной потолок ni sifatini ko'ringlar. Ha jonivor, ha jonivor, ha! Bos. Bos, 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 bos. Ya uka chichiyording. Натяжной потолок imizni sifati va gipsokardonni sifatini ko'rishinglar mumkin. Натяжной потолок imiz 80 kilogramgacha bo'lgan odamni bemalol birga biri ko'taradi. O'tda yonmas, suvda cho'kmas deb shuni aytadi. Kimga videomiz qiziq bo'lsa, like va komment bosib qo'yasizlar.